Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana yangi mebel bozorimizdan кухонный mebellarimizni обзор qilib beramiz. Bu кухонный mebelimiz размер i 3 metr, bo'yi 230. Buni ichida мойка, gilam, сушилка lari bor. Maga gazi tushadi, bu yerga вытяжка tushadi. Bemalol gaz qo'yib foydalansanglar ham bo'laveradi. Buni narxi 4 million 700 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка lari bor. Bundan keyin mana yana bitta ishimiz 240, xuddi shu holatda. Bunga ham gazi tushadi, мойка, вытяжка si tushadi, мойка, giram, сушилка lari bor. Buni ham vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Kimga o'ngga, chapga deganlarga мойка larni o'ngga, chapga olib beraveramiz. Bunimizni narxi 3 million 700 ming so'mga vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Buni har xil ranglaridan bor, mana bu rangi, buni мойка si chap tarafda, bunisiki o'ng tarafda. Mana buni yana boshqacha rangi, bunikini мойка si yo'q, lekin ichida сушилка si bor. Bunga ham мойка qo'yib bering deganlarga мойка qo'yib beramiz. Buni ham размер lari, bo'ylari hamma yo'g'i 240, размер lari bir xil. 230 ga 240 размер lari. Laminatli deganlarga mana laminatli ishlarimiz ham bor. Bu laminatli ishimizga ham bemalol gaz qo'yib, вытяжка qo'yib, мойка qo'yib foydalansanglar bo'laveradi. Bo'yi 220. Men uyimni bo'yi pastroq deganlarga bu ishlarimiz ham bor. Buni 2 million 800 ming so'mga доставка qilib beramiz. Bunga ham мойка, girant qo'yib beramiz. Bunimizga сушилка qo'yib bering desa, сушилка ham qo'yib beraveramiz mana. Laminatli ish yana ham arzonroq deganlarga mana bunimizni bo'yi jicha balandroq, shu bo'yi bizniki arzonroq deganlarga buni bo'yimizni bo'yi 230. Bunga ham gaz, вытяжка, мойка, сушилка tushadi. Bunimizni vodiy bo'ylab 3,5 millionga доставка qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana telefon nomerlarimiz 33 771 07 00. Telefon qilib bemalol nimalarni so'rab olsanglar bo'laveradi.